Assalomu alaykum hammaga. Hozir men sizlarga Gmail'dan qanday qilib pochta ochishni o'rgataman. Google kiramiz, Gmail deb yozamiz. Chiqqan birinchi ssilkaga bosamiz va o'ng tomon tepada sizning account. Keyin ism, familiya, Gmailimizni qanday qilib nomlashimizni yozamiz. Pochtani qanday qilib nomlashini yozamiz va pastda parolni kiritamiz. Va yoniga xuddi o'sha parolni takroran yozamiz. Dale va telefon nomerini kiritamiz. Bizning telefon nomerimizga SMS keladi. Ishlayotgan telefon nomerini kiritishimiz kerak. Kelgan SMSni kiritamiz. Kiritib oldik. Endi qachon tug'ilganmiz, hammasini kiritib o'tamiz. Polga erkak kishi, ayol kishi shuni kiritib o'tamiz. Bunga propiska qilamiz, shartamiz. Mayo. Bizda Gmail pochtasi ochildi. Endi TradingView'dan qanday qilib registratsiyadan o'tishni ko'rsatib o'taman. Birinchi bo'lib produkt va grafik. Grafik bizga qulay bo'lishi uchun temniy rejimga o'tkazib olamiz. Va o'ng tomon tepada попробовать бесплатно va o'sha Google'ni bossak, bizadan avtomat ravishda registratsiyani o'tkazib beradi. Hozirga ochgan mana shu Gmailimizni ustiga bosamiz. Voila, tayyor bizda registratsiya. O'zingiz ismingizni xohlasangiz kiritasiz, xohlasangiz o'sha Gmailni nomida qolaveradi. Kim bu yerga biz Bitcoinni kiritdik. Пожалуйста. Endi bu yerga analiz qilishni o'rganishimiz mumkin. O'ylamanki, qiyin bo'lmadi. Salomat bo'linglar, hammaga xayr.